Roziman. Odamlar ortimdan nima deyishar? Ketsam gar dunyodan boshimni olib, kimlardir ko'zda yosh yodga olishar, kuzatar yaqinlar qabrimga borib. Qani hey olomon, bo'linglar guvoh, qanday kelganman-u, qanday ketyapman. Bir umr topganim sizlarga saboq, ochiq kelgan qo'lim shunday o'tyapman. Bilganlar eslashar yaxshi odam deb, bir nafas tik turib yodga olishar. Kimga nafim tegdi, kimga berdim zeb, balki yaqinlarim yig'lab qolishar. O'g'lim, mehribonim, ko'z yosh to'kma, suyukli qizlarim, qayg'urmang yig'lab, omonat dunyo bu, behuda cho'kmang. Hech kimni hayotga qo'ymagan bog'lab. Mozorim boshida meni yod bil qilib, bel bog'lab uzoqdan chopib kelsalar, samoga uchadi ruhim shod bo'lib, roziman el yurtga ehson bersalar. Meni taniganlar rozi bo'lsinlar, mayliga xoh yaxshi yomon desinlar. Barchaga tilagim sog' omon bo'lib, hayotda umrini yashab o'tsinlar.